Aynan bunaqasini siz hali eshitmagansiz. Hozir kunda rivojlanib borayotgan Oscar Machinery mega aksiyani e'lon qiladi. Aksiyani narxini oxirida aytib o'taman. Xitoyda ishlab chiqarilgan OR 50, to'rtta porshen, oldiga ham orqaga ham to'rtta скорость da bemalol harakatlana oladigan traktorimiz 4x4, oldi orqasi tortishga mo'ljallangan, bog', ekinzorlar uchun judayam ideal tanlov. Traktor tanlayotganda ikkita narsaga e'tibor beramiz: baquvvatligiga и yoqilg'i tanlamasligiga. Aynan shu narsalar hammasi bu traktorda mujassam bor, azizlar. Yoqilg'i tanlamaydi, judayam baquvvat traktorimiz. Ideal holatda naqdga, пенсияga и lizingga xarid qilsanglar bo'ladi. Narxi 143 million sotilgan traktorimizni sizlar uchun 118 million qilib belgilab qo'ydik, azizlar. Bunaqa narx hech qayerda yo'q. Bunaqa traktorni bu narxga hech qachon topa olmaysizlar, faqat bizda, Oscar Machineryda. Aynan keyingi safar shu traktor обзор qilishimni xohlasanglar, layk, подписка ni bosib qo'yinglar.